Muhokama bu xuddiki kapalakni g'umbakni yorib chiqishidagi g'umbaki qobig'i bo'lib hisoblanadi-da muhokama. Muhokamada bo'laversak biz qobig'ni yorib chiqolmaymiz. Vaziyatga insonga nisbatan muhokamada bo'laversak biz qobig'ni yorolmaymiz. Kapalakka aylana olmaymiz, ucha olmaymiz. Bu muhokama bizani bitta to'siqimiz bo'lib turaveradi. Muhokamada bo'lar ekanmiz, ya'ni bu nimaga berildi? Erim teskari uxlash kerak, erim xurillamasligi kerak, jaydar qilib tushuntirsak-da. Nimaga menga ichadigan er berildi? Nimaga meni bolalarim pul topmaydi? Bularni hammasi talab, borliqqa qo'yilayotgan talab. Ya'ni bu yerda javobgarlik yo'q. Bu hayotni siz tanlaganingiz, har bitta vaziyatlarni siz tanlaganingiz va aynan bunda sevgi borligi uchun tanlaganingizga javobgarligingiz yo'q bu yerda. Bu tanqidlarni hammasi javobgarliksiz, xuddi yosh bolachani talablarida. Bolachalar aytadi, menga bu kerak, menga bu kerak, menga bu kerak. Chunki uni onasi yoki otasi qilib beradi bu narsalarni. Ulg'aygan inson bunaqa pozitsiyada bo'lsa, unga kim qilib beradi? Demak, u bola pozitsiyasida hali o'zini hayotiga javobgarlik olmayapti. Javobgarligi bor inson hal qiladi, bo'ldi. Muhokamada bo'lmaydi, hal qiladi.